Manbalarda keltirilishicha, bugungi kunda respublikamizda 7216 ta obyekt davlat muhofazasiga olingan bo'lib, doimiy himoyada bo'lgan bu hududlarning 1695 tasi arxeologik yodgorliklar va 2248 tasi me'moriy inshootlar hisoblanadi. Ana shu 2300 ga yaqin inshootning kattagina qismi shahri azim bo'lmish Buxoroda qad ko'tarib turibdi. O'tmishga sayohat ko'rsatuvining navbatdagi sonida Chorminor obidasi haqida so'z yuritishga bel bog'ladik. Buxoroga kelgan har bir sayyoh albatta Labi Hovuzga keladi. Bu yer shaharning sayyohlik markaziga aylanib qolgan. Zero Buxoroi Sharifni tomosha qilish xuddi mana shu yerdan boshlanadi va mehmonlar ancha masofagacha yayov yurib shahar bilan tanishadilar. Uncha olis bo'lmagan va ko'p ziyorat etiladigan inshootlardan biri mana bu mo'jazgina Chorminor me'moriy majmuasidir. Chorminor, ya'ni to'rt minor deb tanilgan obida tarixning bizga nisbatan yaqin bo'lgan davrda, 19-asrning boshlarida qurilgan. Bu haqida inshootning asosiy darvozasi bo'lgan peshtoqida Hijriy 1222-yil deya qayd etilgan. Hozirgi kalendarga ko'ra, bu 1807-yilga to'g'ri keladi. Uning homiysi esa Xalifa Niyozqul hisoblanadi. Chorminor kompleksi, demak, madrasa masjid, xonaqodan iborat bo'lib, keyingi davrlarda hovuz ham bunyod etilgan. Madrasa, xonaqo, masjidlarga xos bo'lgan o'sha davr vazifalarini bajargan. Xalifa Niyozqulning shaxsiyati haqida ma'lumot deyarli yo'q, lekin ba'zi manbalarda uning Buxoro turkmanlaridan bo'lganligi va katta savdogar o'tganligi keltiriladi. Ammo bu gaplar shunchaki to'qima ham bo'lishi mumkin. Xo'sh, Chorminor o'zi qanday inshoot? U nima maqsadda bunyod etilgan? Bu borada ham fikrlar qarama-qarshiligi kuzatiladi. Zero ba'zi mutaxassislar siz bilan biz ko'rib turgan mana bu bino madrasa vazifasini bajargan deb bilishsa, yana boshqa bir guruh tarixchilar esa binoni madrasa emas, katta bir majmuaga kirish darvozasi deb biladilar. Har ikki qarashda ham asos bor albatta. Avvalo bu majmuani o'sha davrdagi asosiy vazifasi shundan iboratki, mana madrasa qismida, demak, o'rta asrlar madrasalariga xos bo'lgan umumiy vazifa, demak, o'quv jarayonlari olib borilgan. Majmuaning yana bir qismi masjid esa mana shu yerdagi mahalliy aholi uchun ibodat qilish, namoz o'qish vazifasini bajargan bo'lsa, mana hovuzdan, demak, mahalliy aholi, demak, suvdan foydalangan. Mana bu yerda mana hujralar ham mavjud. U yerda, demak, talabalar shu yerda qolib, tahsilni davom ettirgan. Bugungi kunda, demak, buzilib ketgan. 1757-1920 yillar mobaynida Buxoroni Mang'it urug'idan bo'lmish sulola boshqargan. Bu davrda Buxoro avvalgidek xonlik emas, amirlik deya yuritila boshlangan. Amir Haydar Buxoro taxtiga o'tirgan 5-chi Mang'it sarkarda bo'lgan. U 1800-1826 yillarda davlatni boshqargan. Ahmad Donishning yozishicha, Amir Haydar ilm-fan rahnamosi bo'lgan. Bir necha madrasa, masjidlar qurdirgan va hatto yoshlarga fiqh ilmidan dars ham o'tgan. Chorminorning qurilishida ham Amir Haydarning bevosita ishtiroki bor. Zero ayni uning tashabbusi va ijozati bilan Xalifa Niyozqul bu yerda qurilish olib borgan. Amir Haydar davrida madrasa ta'limi ancha rivojlangan. Umri ko'p jang va jadallar bilan o'tgan bo'lsa-da, o'sha amirning o'zlari shariat qonun, islom shariati qonunlarini chuqur o'rganib, ayrim madrasalarda ma'ruzalar o'qiganlar, u kishining ma'ruzalarida 500 gacha yaqin tinglovchilar qatnashgan. Ehtimolki, shu
Chorminor majmuasida joylashgan madrasa ham amirning nazarida bo'lgan, chunki aynan Amir Haydar davrida qurilganligi amirning nazaridan chetda bo'lmasligiga aminmiz. Chorminor haqida gapirganda avvalo bir haqiqatni ta'kidlash joiz. U ayni shu uslub va hajmda qurilgan O'zbekistondagi yagona inshootdir. To'g'ri, 4 minorali inshootlarimiz yo'q emas. Masalan, Samarqanddagi Registon maydonida qayd ko'targan Ulug'bek madrasasi, Sherdor madrasasi ham 4 minorali qilib qurilgan. Lekin bu qadar kichik inshootda 4 minorani qurish holati Chorminor 2 qavatli inshoot. Birinchi qavatida gumbazsimon, shifti taxminan 3×3 hajmdagi xona bo'lib, uning 4 tomonida kirish eshigi mavjud. Bu yerni xuddi chorrahaga o'xshatsa bo'ladi. Majoziy ma'noda gapirganda, bilimlar, uslublar chorrahasi. 4 minora ustunidan birida tepaga olib chiqadigan zinapoya mavjud. Mana bu yer Chorminor inshootining 2-chi qavati. Bir paytlar bu yerda nimalar bo'lganligi va bu yer qanday vazifani bajarganligi hozircha hech kimga noma'lum. Lekin eng muhimi, bu yerda o'sha paytlarda qo'yilgan marmar toshlarning qoldiqlari saqlanmoqda. Undan ham muhimrog'i, bu yerda Chorminorning 4 minorasiga yo'l bor. To'rt minoraning hammasida bir kishini sig'dira oladigan xonachilar mavjud. Ular qanday vazifani bajarganini hech kim bilmaydi. Lekin ikkinchi qavatni kutubxona bo'lgan deb ta'kidlovchilar ko'p. Farazlarga ko'ra fikr yuritadigan bo'lsak, Chorminor inshooti asosiy kirish darvozasi sifatida qurilgan va hovliga kirilgach, madrasaga hamda uni o'rab turgan hujralarga o'tilgan. Chorminorning 2-chi qavatida esa talabalar uchun kerak bo'ladigan kitoblar saqlangan. XIX asrning boshlarida, demak, aynan shu Chorminor qad ko'targan bir davrda Buxoroda 11 ta kutubxona, katta kutubxona va 20 dan ortiq kichik kutubxonalar bo'lganligi qayd qilinadi. Agar Chorminordagi kutubxonani katta emas, kichik kutubxonalar qatoriga kiritadigan bo'lsak, o'shanda ham bu yerda o'tiladigan diniy va dunyoviy fanlardan har bitta fandan qo'lyozmada ko'chirilgan 10 nusxagacha darsliklar saqlangan. Ushbu qo'lyozma asarlarni ijaraga olish, sotib olish mumkin bo'lgan. Bundan tashqari undan nusxa ko'chirish imkoniyatlari bo'lib, ayrim hollarda sanoqli kunlarga uyga olib ketib foydalanishga ham imkon berilgan toliblarga. Yana bir toifa mutaxassislarning fikrlariga ko'ra, Chorminor va uni o'rab turgan inshootlar madrasalarda tahsil olgan toliblarning umumiy yotoqxonasi bo'lgan. Shu bois bu yerda katta darsxona va masjid qurilmagan deyiladi. Bu gapda ham jon bor. Zero ba'zi hujralar hamon qad ko'tarib turgan joyda nahot madrasa vayron bo'lib ketgan bo'lsa. Avval ta'kidlaganimizdek, Chorminor katta savdogar tomonidan qurdirilgan.
Aytishlaricha, u Hindistonda bo'lgan paytida Toj Mahal va boshqa inshootlarga havas qilgan. Qaytib kelgach, Buxoroda ulardan andoza olgan holda Chor Minorni qurdirgan ekan. Chor Minorning eng katta yutug'i, o'ziga jalb qiladigan qirrasi uning 4 minorasidir. Ular hajman va shaklan bir xil qurib qurilgan bo'lsa-da, koshinlar bilan bezashda har biriga alohida yondashilgan. Zero minoralarning koshinlari va bezaklari bir-birini umuman takrorlamaydi. Mutaxassislarning bu borada juda ko'p xilma-xil fikrlari mavjud. Ba'zilar bu tafovutni dunyoning 4 tomoni, sharq, g'arb, shimol va janubga ishora deb bilsa, yana ba'zi mutaxassislar uni dunyoning 4 asosiy dinining ramzi deb hisoblaydi. Eski suratlarda Chor Minorni hozirgidek 4 ta minorali emas, 3 ta minorali holatini ko'rdik. Darhaqiqat bir paytlar Chor Minor o'zining 1 ta minorasidan ayrilgan edi. 1997-yili xuddi o'sha uslub saqlangan holda aynan mana bu minora qayta tiklangan. Hozir Chorbakirda bor yo'g'i 4 ta hujra qolgan. Boshqa madrasalarning hujralariga nisbatan kichikroq ishlangan xonachilardan bir paytlar ko'p bo'lgan. Ana shu hujralarda toliblar tuni kun ilm-u ziyo bilan oshno bo'lganlar. O'sha davr talibi ilmlarining nimalarni o'ylab, nelarni orzu qilib yashaganliklari kishini doimo qiziqtiradi va o'ylantiradi. Tarixiy obidalar xuddi yoshi ulug' insonlarga o'xshaydi. Ularga doimo e'tibor, parvarish va hurmat zarur. Shu bois me'moriy inshootlarimiz har 5-10 yilda qayta-qayta ta'mirlanadi. Zero qor yomg'irlar natijasida koshinlar o'z shakli va rangini yo'qotadi. Tomlardan chakka o'tishi mumkin. Xullas, bir obidani asl holida saqlab qolish uchun doimiy ravishda e'tibor qaratish kerak. Yillar ko'plab tarixiy obidalarni betalofat qoldirmagan, jumladan Chor Minorni ham. Masalan, bir paytlar mana bu yerda qator hujralar bo'lgan. Hozir ulardan faqat poydevorlargina qolgan. Chor Minor shahar ichida, odamlar gavjum bo'lgan joyda bo'lsa-da, ko'p yillar qarovsiz yotgan, anchayin talofat ko'rgan. Buxoroning 2500 yilligi munosabati bilan bu yer ajoyib ziyoratgohga aylantirildi. Shu yerga doimiy mas'ul bo'lgan insonlar tayinlandi. Sayyohlik mavsumida Chor Minorni katta miqdordagi sayyohlar oqimi o'rab oladi va Chor Minorning ta'rifi dunyoning olis-olis yurtlarigacha yetib boradi. O'zbekistonga Shvetsariyadan kelganman. Bir necha kundan beri Buxoroda yuribmiz. Nihoyatda qadimiy shahar ekan. Ko'pgina tarixiy obidalarni ko'rdim, lekin Chor Minor alohida taassurot qoldirdi. Chunki uning qurilish uslubi boshqa hech bir obidada takrorlanmagan ekan. Chor Minor yurtimizdagi boshqa tarixiy obidalarga nisbatan ancha kichik va kam xarajat inshoat. Balandligi, umumiy maydoni ulug' zotlar maqbaralaridan u qadar farq qilmaydi. Qurilish tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda hech qanday murakkab bezaklar berish ko'zda tutilmagan. Bu sodda xalq an'analari asosida bunyod etilgan tarixiy obidadir. Naqshinkorlikda ham u yaqqol ko'zga tashlanmaydi. Zarhal bezaklari, noyob koshinlari nihoyatda kam. Lekin uning boshqa inshootlardan ko'ra afzalroq bir yutug'i bor. U chin ma'noda me'moriy ixtiro bo'lgan. Bu inshootda yangicha uslubni obdon o'ylab chiqqan usta hunarmandlarning iqtidorini ko'rish mumkin. Zero me'morlar kichikgina binoning loyihasini shu qadar puxta o'ylaganlarki,
Uning har yerida zinapoyalar, ayvonchalar ustalik bilan joy qilingan. Ajdodlar merosini ayni shu jihati bilangina dunyoga ko'rsatsak arziydi. Chorminorni shu ma'noda ham ulug' inshoot desak bo'ladi. Bu borada qanchalar haq ekanligimizni Chorminorni ziyorat qilganingizda shak-shubhasiz anglab yetasiz.